Esselamu aleyküm muhterem cemaatler. Biz hemimiz Allah Teala'nın bendesimiz. Namımız Müslüman. Namımız Müslüman buluşken kırıda Müslümancılık bürçülerini adak kılıçlıydı. Harekete de buluşmuş gerek. Adak kılıçlık kaysi yol mudan buladı. Birincisi iman kiltirişminen. İkincisi amel sağlık kılıçminen. Demek Müslümancılığı bürçünü becerken insanlardan buluk sağlanamız. Ana şu iman kiltirmesek, amel sağlık kılmasak, biz Müslümancılık çiftiden çiftide kapitamız. Müslümancılık davasını kılarmayız. Şunun için biz Allah'a bende besek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmet besek, ölüp tırışkı işine digen besek, kıyamet buluşkı işine digen besek, biz bana şu amellerini küçük küçük etkençe, hadir bugençe, ada kılıcı hareketi de, amelde bu hareketi buluşmuş gerek. Şundakine biz, demek Müslümancılık burçunu becergen insandan bulamız. Allah Teala demek insan dedi, hem insan bir insan dedi, benim nazlım dediydi. Lakin takva kılgıcı, amel kılgıcı bandelerim artır dedi. Şu sözü muvaffuk, hemimiz demek insançılık burçuda insanımızı kısavlayımız, kısapta olamız. Demek şu kısapta aşımızın neticesi de birinci iman arzını aitişimiz, iman arzı kılışımız gerek. İkinci amel-i sağlık kılışımız gerek. Amel-i sağlık iman kılışı namaz okuş gerek. Namaz okuşu okuyken deyken, dünyadaki yakşılıklarını kılış gerek. Yakşılık, kayısılar kıladı minge. Demek, kayrı eksan kıladı yakşılık. Burada yakşılık kıladı yakşılık. Bu da yakşılığın türü köp. Şunun için, demek biz Allah'a bandamız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetimiz desek, bana şu işler üstüde, demek harekette bulup, imanı salamet atketişlik, hakkı da demek bendeçiliğini harekette buluşmuş gerek. Şundakine biz, Allah'ın bendesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti ölüp dilingenlerdeki işenişke, kıyamet buluşken işenken bendelerden bulamız. Şundakine biz mümin Müslümanlık kısavlarımız. Bu mesela şu amellerini kılmasak, bizim mümin Müslümanlık hiç kim kısapta olmaydı. Allah-u Teala'yım olmaydı, karıştılarım olmaydı, bir adaki mahluklarım demek insanlık kısalamaydı. Lakin insanlık kısavlaydı ya, lakin amel bulmasa, demek şu amel bulmakan neyken, o çetli kop gitmedi. Demek bana bunu müsaade. Şu kişiye hat söz veremez. Mamuko Tertkvadze. Салами, дорогие друзья. Салами – это слово и грузинское слово. Вы знаете, что... Мы, грузины, живем на таком месте, что мы одновременно и Азия, и Европа. Поэтому для нас одинаково понятны все, что происходит здесь, допустим, или все, что происходит, допустим, в Прибалтике. Для нас это одинаково понятно и одинаково родственные чувства мы испытываем и здесь, и там. Я хочу вам сказать вот что. Лично я, понимаете, никогда еще не выступал на митингах. В Грузии вы знаете, что очень много митингов. Но я не выступал, потому что не считаю себя, так сказать, политиком. А это дело все-таки политиков. Но оказавшись здесь, я не мог отказаться от того, чтобы вот выступить перед вами и выразить свое отношение. Я хочу приветствовать вас. Приветствовать вашу любовь. Я хочу приветствовать вашу любовь. Ибо только любовь оправдывает, вот, ибо только через любовь может быть понятно выражение воли народа. А то, что я вижу сейчас, это выражение воли народа. Понимаете? И это любовь народа. А для того, чтобы любить, необходимо быть свободным. Это истина. Но для того, чтобы быть свободным, товарищи, необходимо любить для того, чтобы быть достойным этой свободы. Давайте
я хочу вот приветствовать именно вашу любовь. Я хочу, так сказать, предложить вам свою дружбу и любовь. И я надеюсь, могу я сказать это от имени своего народа. И разумеется, я поддерживаю, так сказать, вот основной лозунг вашего митинга. Разумеется, в Узбекистане государственным языком должен быть узбекский. Разумеется, в любой стране, в любой республике должен быть государственным именно тот язык, на котором говорит тот народ, кому принадлежит эта земля. И я хочу вот сказать, знаете, что это правда, это такая истина, что это не может быть против кого угодно, не против кого это не может быть. Понимаете? Это любовь, это правда, и она за всех. За всех тех людей, которые, так сказать, хотят жить в любви и в мире. Наша сила, разумеется, в единстве, товарищи. Разумеется, в единстве. И я лично за то, чтобы наш союз всегда был, и он был нерушимый. Но счастье наше в том, что мы все разные. Если мы эту разность не будем обеспечивать должным образом, не будет этого единства. Давайте за наше единство, за нашу разность и за нашу любовь. Будьте здоровы. Рахмат, Катта Рахмат. Bu yerde Uzbekistan 50 yıllık mahallesinden 50-60 kişi otağanlar gelişti. Mikrofon bermaydigan bo'lishyapti. Bo'lmasa bir talab qilib, bir ko'rsatinglik mikrofon kerakligini bir baqirib. Yurtlarga, avlatlarımızga malum kılıç için
minlab, minlab kızlarımız, oğullarımız üniversitelerini bitirip, bana bunda uluğ idarelerden iş tapalmazsan, bana şu uluğ idarelerde Rus tilini bilgen ortaları yegellev alıp, bizni perzenlerimiz, pazarlarda, azı hafkat satadigan joylarda, hayırlarda Uzbek tiliga ihtiyat bo'lsa shu yerda ishlashga majbur bo'lishyapti. Birleşmelerde
Biz ularını yalgızlap koymayız. Biz ularını himoya qilish yo'lini topamiz. Avvalindeki bir yerdeki Partiya Respublika Şahar Komitetinin a'zolari bor. Bir yerdeki o'sha patondagi kaltabin siyosiy ko'r. Doğrudan doğru bizim milletimiz vekillerine milletçilik kılıçlarını tanabını tartıp koyuşsun. Bir de bana Gürcün dostumuz çıktı, yapırdı. Mitingimizde her kıl milletvekillerinden iştirak etken ağalarımız kop. Bana bu yerde çünkü iller bilen bizde, bizim yerimizde biz bilen birge yaşayken lekin biz O'zbekistonda ular bilan bir vatanda yashayotgandek aslida ular o'z vatanlariga qaytish uchun juda ham qattiq harakat qilayotgan bir millat vakillari bor. Bu Qirim tatarlar to'g'risida gap ketyapti. Biz ularni vatanga qaytish to'g'risida kurashlariga hamdardmiz va ularni qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki biz Qirim tatarlari bilan yerimizni bir-birdan nonimizni, suvimizni bo'lishib shu yerda butun umr doim birga yashashga tayyormiz. Lekin ular o'z vataniga qaytgilari kelar ekan, biz ularga ko'makdoshmiz, ularning harakatini qo'llab-quvvatlaymiz. Qirim tatarlarning vataniga qaytish harakatini faol a'zolaridan biri Ablamitov Fuat akamga so'z beraman. Hurmatli O'zbek xalqi, akalarimiz va ukalarimiz, opa singillarimiz. Yaxshi kunlarda yashayapmiz. Endi mana shunday yig'ilishib bir-birlarimizni tinglashga ham sharoit bo'layapti. Har bir odam, har bir millat o'z vatanida yashasin. O'z vatanida baxtli bo'lsin. Bizler ko'p 10 yıllardan bari ko'rib kelayotgan narsalarni endi sizler eshitayapsizlar, ko'rayapsizlar. O'tgan 1 oktyabr kuni bizlarni 150 tacha odamni qattiq urdilar, mushtumladilar. Shu Drujba Narodov maydonida bizler talab qilganmiz faqat shu vatanimizga, ana vatanimizga qaytib ana vatanımızda yaşaşımız. Bunga karşılık haliyen kıla yaptılar. Bugünkü günde Kırım'ın özü de 2.5 milyon haydab keltirilgen adamlar Tatarlarını vatanına koymayınız deyip duruptular. Interfront Tacişli komitetler kurmakçı bulup yürüptüler ve kura yaptılar. Bizler şu vatanda yaşayımız, bunları da koymayımız dediler. Bu endi o'zlaringiz ko'rib turasizlar. Bir tomondan gap ketyapti, ish sal boshqacha bo'yapti. Bizlar sizlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz istaklaringizda. Sizlarning istaklaringiz qonuniydir. 18 oktyabr kuni 68 yil to'ladi. Sovet hukumati tomonidan Qrimga avtonomiya berilganiga. Lekin shu kuni bizlar chiqib gul dastalar qo'yardik. Bu yil bizlarga ruxsat berilmayapti. 21 kishilarga ruxsat berilgan ekan. Majlislar o'tkazishga ruxsat yo'q. Majlislarda gapirgan gapimiz faqat vatan birlikdir. Endi 18 oktyabr kuni albatta bizlar hamma turgan joylarda o'z mitinglarimizni o'tkazamiz. Endi davlat tomonidan qanday qarasalar ham bizlar chiqarmiz albatta. Istagimiz birdir. Vatanimiz va o'z ona tilimizni saqlab qolish. O'zbekiston ona toprog'ida baxtli bo'linglar. Amin. Ona tilingizni o'rganinglar, unutmanglar. Bizlardan endi premier olmanglar, bizlarga bu qarashlik bo'lmasa-da.
Bizler mecburi ana tilimizni, tariximizni unutayotirmiz. Lekin ana vatanga qaytib borish umidini unutmayapmiz. Baribir kurash davom etadi. Yashasin birlik. Rahmat bo'lsa, rahmat. Do'stlar, biz Qirim tatarlarining harakatida, ularning kurashida ular bilan hamdard. Ular bilan birgamizmi? Birgamiz! Rahmat. Bu yerda mitingimizda shu kishi biroq so'z gapirmoqchi bizga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum, дорогие братья и сёстры. Слава Иисусу Христу. Шановні сябри, щиро дякую. Дорогие товарищи, я выступаю от имени русскоязычного населения. Благодарю вас, дорогие братья и сестры, что вы нас голодными и холодными сюда приняли, накормили, напоили. А теперь кто хочет... Встретили как самых лучших друзей нас, как кровных братьев. А теперь, кто хочет уехать с Узбекистана, не хватает контейнеров. Дорогие братья и сестры, я живу в Узбекистане более 23 лет. Живу в узбекской Махале. Посещаю узбекскую мечеть, поскольку сам являюсь католиком. И наша самая ближайшая католическая церковь находится в Алма-Ате. И встречаю с вашей стороны только братство. Когда узбек, мой сосед, готовит плов, он сам не ест, он несет в мой дом. И так поступает с каждым. Спасибо вам за это. Чувствуя вашу большую справедливость, вашу честность, я тоже вступил в борьбу. Борьбу за справедливость. Работая на кондитерской фабрике «Лазат» в городе Нгиюли, я столкнулся с организованным хищением, которое осуществляет милиция под контролем Центрального комитета партии и прокурора Анищева и... второго секретаря Анищева и Усатова. Раньше был Гайдану над этим курировал. Когда я все-таки с большим трудом попал к Анищеву, говорю, что же вы устраиваете? Он говорит, ты не мешай нам иметь карманные расходы. Мы воров знаем, кто такие воры. Воры у нас, говорит, сидят в обкоме в ЦК. Наша задача почистить тухлую интеллигенцию. А ты, говорит, не суйте в наши карманные расходы. Вот что он мне сказал. Не останавливаясь, я продолжал жаловаться в Центральный комитет партии Московской организации. Тогда меня вызывают в Куйбыш, прокурор Куйбышевского района Крестовников и говорит, Охременко, мы же не можем посадить второго секретаря Центрального комитета партии, прокурор республики, из-за тебя, кто ты такой? Вот возьми деньги, массу денег вытаскивают. Мы, говорит, белые люди, приехали сюда, как с Англии ездят в Африку. Бери эти деньги в этом Туркестане и уезжай домой. Я обомлел, я говорю, что ты говоришь? Нас узбек, это не Туркестан, это Узбекистан, который, понимаешь, накормил, а что ты делаешь? Тогда он заорал, я тебя посажу. И он меня избил, и завели снова уголовное дело. Я продолжал жаловаться в Москву. Тогда они посылают коррумпированных милиционеров ингиюльских и просят меня, чтобы я поехал в Фергану с января месяца и организовал митинг в защиту пришлого русского руководства, которое с коренным русским населением, проживающим, как мы здесь, ничего общего не имеет. Я чувствую, что это провокация. Он говорит, что намечается русская резня. Я понял, что они затевают сильную провокацию и стал жаловаться в Центральный комитет партии. 7 апреля послал всем жалоб Горбачеву, Рыжкову, Караульчеву, что в Узбекистане русский великодержавный шовинизм готовит резню под флагом борьбы с Рашидовщиной и Брежневщиной. Дорогие братья, спасите, помогите. Но мои жалобы остались, потонули в ворохе бумаг. И до сих пор не принимается никаких мер. Я прошу вас, братья дорогие, учинить над ним хотя бы моральный суд над этим Анищем и Усатым. Они не пришли делать перестройку, они, как сказал Крестовнику, приехали с Англии в Африку делать деньги. Я требую суда над ними. Прошу вас, чтобы они ответили за свои злодеяния, за кровавые события в Фергане, которые они организовали. Правильно.
Они мне пригрозили, что меня убьют. Я вынужден прийти к вам. И прошу вас, примите меня членом общества «Берлик». Все... Николайка, каканцы говорят, что они берут вас под защиту. Мы все берем вас под защиту. Хоп, ищемызда узох. Балтық бойы республикасынан, Литва республикасының Кауны шахрыдан, Жалнераускыз Альгердас, достымыз бар. Біз кішіге осыз береміз. Спасибо, что предоставили мне слово выступить. Извините, что я буду говорить на русском языке, потому что я являюсь у вас гостем, приезжим, и, конечно, ко мне не относятся эти требования о выучении языка. Но я хочу сказать, вот, так как я понял, здесь участвую на митинге, что у вас обсуждается этот вопрос. Я хочу поделиться коротко, как он решен у нас в Литве. И, разумеется, бесспорно, что язык государственный – это вопрос самый первый. И государство, если коренной народ свой язык не объявил законодательным путем, как государственный язык, значит, он угнетен, и это обязательно. Но, скажем, есть население, часть населения, которая еще не умеет языка. Конечно, им надо дать возможность выбрать или разумный срок научиться, или он тогда, конечно, будет чувствовать себя неудобно, и придется ему уехать. Лучше всего, чтобы он уехал к себе домой. Но, скажем, в Литве, я может, и на память не так скажу, но мне кажется, у нас есть установлено два срока. 2 года научиться тем, которые на руководящих должностях. Допустим, если он председатель исполкома, если он директор, начальник цеха, и кто работает в сфере обслуживания, общается с населением, им дан срок 2 года. Хотя у нас они уже умеют, потому что неудобно стало бы их хоть 2 слова скажет на литовском, показать, что он не против изучать и дальше. И дано 4 года тем, которые, крайний срок. Если там пенсионер, уборщица или еще человек пожилой, ему уже не так легко научить. Надо, конечно, создать и условия, чтобы были учебники, справочники, курсы. Это у нас дается, и дается бесплатно, и даже... Хоть у нас идет и сильное сопротивление этому, особенно где есть такие называемые интернациональные десанты, отдельные заводы, только, скажем, там русскоязычные рабочие. В последнее время, я думаю, у вас это тоже делалось, может, и продолжается делаться. Когда учреждает, строит новый завод, то хотя есть свое население, но... какими-то намерениями туда приглашает, импортирует рабочих со всего Союза. И они, конечно, как отдельный остров некоторое время сопротивляется. Но, видимо, уже этот период прошел, и уже перестали у нас это сопротивляться. Я думаю, что Литва как государство будет удобное место для всех, которые будут признаны и захотят быть гражданами республики. Я думаю, таким путем пойдете и вы. Еще хочу несколькими словами поделиться самое первое впечатление. Приезжая сюда,
ну, информация, которая была самая разнообразная. Ну, в общем-то, сложилось такое не совсем, ну, спокойное мнение, что здесь что-то творится. И это даже ну, сразу мы вышли, вот кругом видно много транспарантов этих со времен стагнации. Это у нас давно пройденный этап, их уже нет, их сняли. И тоже заметили, что даже в аэропорту, куда не пойдешь, на узбекском языке очень мало где что написано. Ну, для нас, может, это и удобно было, так как мы узбекский язык не знаем. Но это оскорбительно для вас всех, для коренного народа. Это у нас и решается так. Написано, скажем, на литовском, и еще есть тексты на русском. Ну, и узбеки, вот мы здесь участники митинга, делились мнением, а как решать, допустим, если вы не знаете свой тот, значит, надо на русский. Ну, я им объяснил, как я думаю, не обязательно на русском. Если я и ты, узбек, не знаешь оба узбекские, оба не знаем литовский, так оба знаем русский, это понятно, мы будем говорить на русском. Но если оба будем знать какой-нибудь хоть французский или какой, значит, мы можем и на таком. Это наше дело. Я хочу сказать, что законодательным путем это не должно устанавливаться, на каком языке мы будем общаться. Законодательно должно быть установлено только государственный узбекский язык в Узбекии. А как будем ну, между собой, это наше дело. И мы всегда найдем общий язык, если захотим его найти. Еще заканчивая пару слов, я хочу сказать, вы не обижайтесь, но вот допустим, то, что мы, иногда у нас еще говорят, спящая Узбекия или спящая Средняя Азия, это нам такое впечатление создавалось и на протяжении первого съезда народных депутатов. Потому что, я говорю, не хочу оскорбить депутатов, не хочу вас избирателей. Но такое мнение, даже и у нас и русские говорили, что вот этот регион как-то очень был удобный для аппарата. Вот когда проходило голосование, ну как-то без отдельного мнения выступало. Но после приезда, скажем, где-то две недели съезд в протяжении шел наши депутаты, при встрече свое мнение изложили. Они сказали так, что с самого начала у них тоже так было. Но так как в течение двух недель они распространяли свою, ну так сказать, объясняли там разные печати, вот что есть, и это неформально. И они заметили, что все-таки за этот короткий срок уже положение изменилось. Но я хочу сказать, что Литва... Мы немножко по каким-то политическим шагам уже немножко впереди. А сейчас мы решаем вопрос о... Нам надо о самоопределении. В Конституции сказано, что имеет право самоопределить на суверенитет. Но такого механизма еще нет. И кто-то, сидя где-то на... В высоком посту говорит от имени народа, что Литва хочет жить в составе Советского Союза. Может и хочет, но это все-таки надо удостовериться. И поэтому сейчас уже у нас обсуждается, он правда на прошлой сессии отложили этот вопрос, и он в октябре месяце, по-моему, или в начале ноября будет опять сессия решаться. И закон референдума, и будет проводиться путем референдума. Вот это и есть механизм определиться на полный суверенитет, и какой он будет, или, так сказать, на положениях федерации. Конечно, не такой федерации, какая она сейчас есть, когда Москва диктует, а все подчиняются, а на такой, который вместе принимает и решает вопросы. Или, может, это будет отдельное государство, как она была до оккупации в 40-м году.
Отдельное государство, это не значит, что она замкнут все стены и не хочет дружить и торговать. Конечно, эти связи, которые они есть установлены, они будут и развиваться и дальше. Но почему-то это кого-то пугает. Но я хочу сказать, что вот это для нас больной вопрос, что должно быть признано, что три государства небольшие балтийские, это Литва, Латвия, Эстония, они были захвачены путем договоров Риббентропа и Молотова. И после, конечно, было сказано, что они добровольно вошли, но это неправда. И, скажем, если даже ничего не менять, то правду надо сказать. И почему-то вот эта комиссия, которая была создана на съезде народных депутатов, на первом съезде, все члены комиссии, вся комиссия, исключая только одного, я фамилию не помню, даже и председатель был не против, решили, что объявить выводы эти. Да. Но это очень долго продолжается. И спасибо за то, что меня пригласили выступить. Я вам всем желаю решать вопрос так, как он должен быть. То есть, чтобы язык узбекский был государственный язык. Спасибо. Ortala mana bu yerda juda ko'p og'zi kelyapti. Mana Turg'unov, Vohidov familiyalarini ham o'qib berish imkoniyati yo'q juda ko'p odamlar. Xo'p, sessiya kunlarida bo'ladigan miting masalasini gaplashib olish kerak. Agarda 19-chi kuni mana Turg'unov yozibdi. Sessiya ochiladigan kuni yo'q, 20-chi kuni, ha? Yerda yanishib 19 yozilgan. 20-chi kuni shu yerga yig'ilsak. Soat 10 dan 21-22 bu sessiya davom etadi. Bular shanba va yakshanba kunlar. Shu kuni ham shu yerda yig'ilsak, bu yerga bizga mikrofonlar qo'yib bersa, mikrofon emas, radio tochkalar, biz sessiyada nima bo'layotganini shu yerda eshitib tursak. Yana chiqib gapiradiganlar shu to'g'rida ham o'z fikrlarini aytinglar. Bu bir guruhpa, bir guruh o'rtoqlarining fikri shunaqa. 20, 21, 22 kuni kun bo'yi shu yerda miting o'tkazish kerak va Oliy Sovetda nima bo'layotganini biz bilib turishimiz kerak deb aytdi. Hozir tut. Sevimli shoirimiz, hammangiz shu yerda taniysizlar menimcha. Birlik xalq harakatining markaziy kengashini a'zosi Mirza Kenjaboyevga. Hurmatli do'stlar, mana bu yerda so'zlangan mehmonlarimizni so'zlagan so'zlaridan shunday bir qat'iy xulosa kelib chiqib turibdiki, millatlararo aloqa tili degani bu O'zbekiston Jumhuriyatining ichida emas, balki mana Gruzin do'stimiz, Litvadan kelgan do'stlarimiz so'zlagani kabi o'z-o'zidan bu respublikalararo aloqa tili ekanligi ko'rinib turibdi. Mana shuning uchun ham biz mana shu nuqtani mana shunaqa tartibda ifodalanishini so'rashimiz kerak. Hozir bir ikkita juda qiziq xatlar keldi, bulardan bittasida gimin to'g'risida gap ketgan. Gimnda aytishibdiki, biz endi haligi assalom rus xalqi ulug' og'amiz deb boshlaymiz har kuni. Shu endi qachon bartaraf bo'ladi degan savol tug'ilibdi. Ko'chada hurmatli do'stlar, ko'chada bir kishi xayol surib kelayotgan bo'lsa, dafatan assalomu alaykum deb uni kayfini o'chirish mumkin emas. Bu odobsizlik hisoblanadi. Biz assalom rus xalqi ulug' og'amiz deb gimnni boshlagan paytimizda biz rus xalqi deb tasavvur qilgan Rossiya xalqi o'sha payt dom qotib uxlayotgan bo'ladi. Biz uxlab yotgan xalqni assalom rus xalqi ulug' og'amiz deb uyg'otishimiz nihoyatda odobsizlik bo'ladi. Shuning uchun ham yana bizga tushgan savollardan bittasida Dadaxon Hasanov to'g'risida savol
etmeyettiler de. Bu kişi sağ salamat hazır vadide yürüttüler. Nihayet de ciddi işler bile baktılar. Oşanın için bu mitinge bugün kele almadılar. Deki hiç kandaki havatır olmayın, bu kişi sağ salamat. Şimdi dostlar, hazır til kanununda memanı şu til komisyasına azası bugünlüğüm için bazı bir noktalarını sizlerge aitim olsun diye caiz edip bilemem. Bu birinci nabatta oşa til kanununun birinci maddası. Biz bu birinci maddanın til komisyası Özbekistan istirde Özbek dili, devlet dili, Özbek kavisi içinde Türkiye dili deyip kabul kıyken edik. Lakin şu ahirki yığınımız geçe, bana şu Türkiye dili degen söz, kanun küçük bizi aldığı layihamıza saklanıp gelip, sonki yığınımızda bu pantürkizmge takarada degen bohtan yapılan alıp taşlandı. Lakin benim nazarımda dostlar, bu hiç kandı pantürkizmge takarada degen cayı yok. İlgara özünüzge malum ki inkılap geçe hem, Türkistan vatanı bugün ve bugün bir neçen müstakil cumhuriyetler şunun takibi getirirken. Ondan taşkarı Türkistan Avtonom Respublikası hatta SSR'nin özüden 4 yıl aldın taşkili bugün 1918 yılının April ayında söz bulup Türkistan Avtonom Respublikası taşkili bugün. Bu birinciden bunday. İkinciden bizde Türkiye tilimiz biz 16. ya ki 14. asırdaki Narya'daki egelik hukukumuzu, madani mirasımızga tarihi mirasımızga egelik hukukumuzu tiklaşımız için hem Türkiye degen sözünü kırtken edik ve bu nihayette kanunidir. Yani üçüncüden hazır olsa Türkistan'ın namı çet ellerde hazıran Türkistan değildi. Ondan taşkara özümüzde hem Türkistan'da yürütülerdi. Mesela Türkistan harbi okurgu mevcut ve harbilerini hiç kim sizler pan-Türkistiler deyip ayıp etkeni yok. Oşanı için oşanı için biz bugünkü taleplerden en katilerden bittesi oşa birinci maddede Özbekistan ısırdığın devlet dili Özbek kavisicide Türkiye dili deyip ayıtışımız gerek. Ondan taşkara memlekette uzun bana Tacikistan Respublikası nihayette katta bir yutuka erişip Tacik dilini Tacik kavisicide Fars dili deyip belgilediler. Bu ularının taşkı dünya bilen alaka kılıcı için nihayette katta imkaniyat oldu. Biz bunu bütün birlik halk hareketinin namından kızgın tabrikleyemiz. Lekin dostlar bizde bana şu bitti joyda bo'lib turgan hozirda pan-iranizm yoki bo'lmasa pan-farsizm deb ayblanmayotgan taqdirda O'zbekistonda buni pan-turkizm deb ayblanishi haqiqatga zid va biz o'sha haqiqatni tiklab olishimiz zarur. Endi yana bitta eng muhim masala bu 8-chi modda ustida gapiraman do'stlar. 8-chi modda bu o'zingizga ma'lumki ish yuritish to'g'risida O'zbekiston SSR korxonalari, tashkilot va uyushmalarida ish yuritish to'g'risida gap boradi. Birinchi nuqtada shu davlat tilida yuritiladi degani bilan ikkinchi nuqtasida mehnat ahlining ko'pchiligi o'zbek tilini bilmaydigan uyushma, korxona va tashkilotlarda ikki tilda ish yuritish qonunlashtirilgan. Lekin biz ishchi komissiya buni shunday bir yaxshi tartibda aliga kelishtirib yozgan edik. Bu nimagadir biz yana buni arizalar yozib, qattiq kurashib, ikki marta mana shu binoda tikladik. Lekin tiklanganiga qaramasdan oxirgi marta yana olib tashlanibdi. Bu shunday bir gapki, mehnat ahlining ko'pchiligi o'zbek tilini bilmaydigan korxona tashkilot va uyushmalarda ish yuritish 31-chi moddada ko'rsatilgan muddatgacha respublika davlat tili bilan birga rus tilida yoki boshqa tilda ham yuritiladi deb aytilgan edi. Mana shu haqiqat qaytadan tiklanishi kerak. Bu tiklanmaydigan bo'lsa biz o'zbek tili davlat tili bo'ldi deb butun o'zbek xalqini yoki atrofimizdagi boshqa xalqlarni aldab o'tirmaylik o'rtoqlar. Shuning uchun biz mana shu nuqtada aniqlik kiritishni qat'iy talab qilib 30-chi moddada ko'rsatilgan muddatgacha ikki tilda undan keyin to'la-to'kis davlat tiliga o'tkazishni talab qilamiz. Endi do'stlar, hozir bu yerda shunday bir qiziq gap bo'ldiki, mana 18-chi modda ustida gap bo'ldi. 18-chi modda bu eski arab imlosiga asoslangan eski o'zbek yozuvi to'g'risida. Bu hozircha mana shu turishda umuman olganda bir qadar xalqimizda orzu umidlarini ifodalaydi. Lekin men bitta narsadan hayratdaman. Mana shu qarshimizdagi binoda, Oliy Sovet binosida do'stlar, mana shu muammo ko'rilayotgan paytda mana shu O'zbekiston SSR Oliy Sovet prezidiumi raisining o'rinbosari Romanovskiy degan kishi chiqib, nima uchun bu asosiy fanlardan biri sifatida o'qitilishi kerak? Asosiy fanlardan biri sifatida o'qitilishga hech qanday asos yo'q degan ma'nodagi gaplarni gapirdi. Baxtiyor Nazarov chiqib, bu bizning ishimiz, mehnatkashlardan juda ko'plab xatlar kelgan. Mana shu xatlar talablamalari asosida shunday qilingan degan taqdirda u kishi chiqib, siz kelayotgan xatlarga asoslanmang degan bema'ni gapni ham gapirdilar. Endi do'stlar, men sizlarga juda qat'iy qilib aytayin. Biz hurmatli do'stlar, birinchi navbatda eski o'zbek yozuvi bu o'zbek xalqini qo'lidan vahshiylarcha tortib olingan ma'naviy mulkimiz. Uni hal qilish bizni o'zimizning millatimizga qo'yib bersinlar. Chekkadan boshqa tazyiq har xil shovinist kuchlar aralashmasinlar. Undan tashqari mehnatkashlardan
kelayotgan xatlarni pisand qilmaslik umuman mehnatkash xalqni ovoziga bepisand bo'lishligini ko'rsatadi. O'shaning uchun ham biz mana shu nuqtani adolatli amalga oshirilishini so'raymiz. Endi muddat ko'rsatkichlari to'g'risida gap bo'ldi. Bular to'g'risida gap o'sha aytilgan gaplarga men to'la to'kis qo'shilaman. Sizlar talab qilayotgan hamma fikrlarni to'la to'kis qo'llab-quvvatlayman va endi bugungi kunda shoirlarni so'kayotgan ba'zi bir odamlarga qaratib bitta qurultoy notiqlariga degan she'rimni o'qib beraman. Bu she'r do'stlar, bu o'zlaringizga ma'lumki, o'sha qurultoyda shoirlar unaqa deyapti, paxtani kamaytiringlar deyapti, davlat tili deyapti deb ko'p tanqidlar qilishdi va ular mana shu qurultoy hukumat tomonidan uyushtirilganligi fosh bo'lib qoldi. O'shaning uchun ham o'sha qurultoy notiqlariga bir savodli dehqon mana shu dehqonchasiga, o'ziga xos bir dehqonchasiga mana shunday bir murojaat qilyapti. Har buyruqni siz qo'lma-qo'l uzatasiz. Kimki xalqim desa, tuzlab kuzatasiz. Siz hukmdor janoblarning miltig'isiz. Tepki teksa, o'q o'rniga so'z otasiz. Yaxshiyamki qo'lingizga tosh bermagan, sizga o'zi til bergan u bosh bermagan. Shuur bo'lsa, shuur bo'lsa nahot qaytib tirilmaydi. Xalq paxtasiz o'lar deydi, kuyinmaydi. Paxta shuncha rohat bo'lsa, dalalarda nega ulug' qardoshimiz ko'rinmaydi? O'zbek demang. O'zbek demang, bek emassiz. Tosh bermagan, sizga faqat ish bergan u bosh bermagan. Yer suv poliz, meva zahar, so'ngak yig'lar, ona sutun emolmasdan go'dak yig'lar. Dengiz qurur, ayol yonar, bola o'lar. Yoz kunida yomg'ir quyib falak yig'lar. Nega sizning ko'zingizga yosh bermagan? Siz minbarsiz, tana berib bosh bermagan. Kim dunyoni bugun qayta qurmagaydir, inson bo'lib insoniy kun ko'rmagaydir. Yuzingiz yo'q, dunyoda o'z so'zingiz yo'q. Xudo ursa, bundan ortiq urmagaydir. Bu ahvolga mahluqlar ham dosh bermagan, sizga xudo mansab berib bosh bermagan. Qarang, agrar sanoatning xodimlari shu emasmi? Chin qiyomat qoyimlari. Xudo sizga jindek uyat ato qilsin. Ey o'zbekning katta kichik xoinlari, qanday beksiz, sizga o'zi tosh bermagan, ruh bermagan, losh bermagan, bosh bermagan. Rahmat. Ortalar biz til to'g'ri
ko'p gaplashdik tilni loyihasi to'g'risida, o'zbek tilini kelajagi to'g'risida. Biz bu yerdagi kelgan hamma takliflarni, bizda tayyorlangan takliflarni umumlashtirib, sizlarning nomingizdan agarda bugun kelsalar kutyapmiz. Mirzolim aka Ibrohimovga bo'lmasa o'zimiz olib borib topshirsak kerak. Lekin Oliy Sovet sessiyasida 3 masala qo'yilgan. Bulardan bittasi yaqinda O'zbekistonda boshlanadigan, umuman hamma joyda boshlanadigan Jumhuriyatimiz Oliy Kengashiga va mahalliy kengashlarga saylov masalasi. Hozir shu to'g'risida ham ba'zi bir fikrlarimizni almashib olishimiz kerak, chunki bu e'lon qilingan saylov loyihasi ham biz uchun bizni qoniqtirmaydi. Umuman bu antidemokratik qonun. Shunda o'ylar ekanmiz, o'zi bizda umuman demokratik qonunlar loyihasi o'zi e'lon qilinadimi yo'qmi bilmaymiz. Shukrlarga ham balki yetib kelarmiz. Hozir Markaziy Kengashni, Birlik Xalq Harakati Markaziy Kengashining a'zosi Shuhrat Ismatullayevga shu to'g'risida gapirish uchun so'z. Ya, hurmatli o'rtoqlar, mana hozir Litvadan kelgan do'stimizning gapini eshitdinglar. Moskvada bo'lgan xalq deputatlari siyosatiga bizani deputatlarimiz qay darajada o'zini ko'rsatishganini o'sha paytda men hozir esimda yo'q-ku. Respublikamizda mashhur odamlardan bittasi aytgan ediki, shunda yer yorilsa-yu yer sevga kirib ketsam edi degan anaqaydi. Endi biz huquqiy davlat qurayotgan ekanmiz. Albatta mitinglar qilishimiz kerak, har xil qo'l yig'ishimiz kerak, murojaatlar qabul qilishimiz kerak, lekin oxir oqibatda qonunlarni Oliy Sovet qabul qiladi. Respublikada deysizmi yoki umum ittifoqdami, Oliy Sovet qabul qiladi. Shuning uchun shu Oliy Sovetga saylanayotgan deputatlarni ko'taringlar. Demak, deputatlarni bo'ldi tushmaydi. Demak, deputatlarni xalqparvar bo'lishini, xalqni qo'ynidagi narsalarini xalqqa ma'qul tushadigan qonun qoidalar qabul qiladigan deputatlarga ega bo'lishimiz kerak. Lekin saylov to'g'risida e'lon qilingan Oliy Sovet kema yoki mahalliy sovetlarga e'lon qilingan qonunlarni shunda tuzilganki, agarda shu ko'rinishda bu qonunlar, bu loyihalar qabul qilinadigan bo'lsa, u holda yana kelasi 5 yilga xuddi o'sha eski hammom, eski tutat formatida qonunlar qabul qiladi va biz bu yerda qiychuq qovuramiz, xalq qo'lidagi ishlar bo'lmaydi ham bo'ladi. Shuning uchun, biz avvalambor shu deputatlarni saylashda faol ishtirok etishimiz kerak. Lekin shu bizani faolligimizni ta'minlaydigan formatiga qonun bo'lish kerak. Shuning uchun biz bir necha moddalarga takliflar kiritamiz, majlisimiz cho'zilib ketayotganligi uchun o'rtoqlar. O'rtoqlar, demak, eshitishingiz uchun sal jimroq bo'lsanglar, shu megafondan eshitiladi. Endi u mikrofonni berishmayapti-ku, hozircha shundan foydalanib turaylik. Demak, o'rtoqlar. Mana bu bizani takliflarimiz boshqa mitinglarda ham ko'p marta muhokama qilingan, mana shuning uchun iloji boricha qisqa gapiraman. Demak, 6-moddada aytilganki, respublikamiz fuqarolari bilan boshqa respublikalar fuqarolari bu saylovda teng huquqda qatnashishi mumkin degan. Bu mutlaqo mantiqsiz narsa. Bizani respublikamizni Oliy Kengashini shakllanishda boshqa respublika fuqarolari qatnashishi mumkin emas, hech qanaqa mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun shu 6-moddani va shu moddani ishlatayotgan 29-moddadagi bir jumlani o'sha boshqa respublikaral fuqarolarga tegishli narsani olib tashlashni talab qilamiz. Undan tashqari, demak shu saylovda ko'p demak ishlarni ro'yobga chiqarishda mehnat kollektivlari, jamoat tashkilotlar deb ma'lum haq-huquqlar berilgan. Shularning ichida institutlar, texnikumlarni haq-huquqi nihoyatda siqib qo'yilgan. Ya'ni aytaylik, saylov komissiyasiga bitta nomzod ko'rsatish uchun 10 ming student va 3 ming domla va xizmatchiga ega bo'lgan Toshkent universiteti masalan hammasi yig'ilib shuni ko'rsatish kerak emish. Boshqa formasi yo'q. Yo fakultet mumkin emas deyilgan. Mana shu to'g'risida ham talabimiz bor. Keyin
Ondan keyin mana bunday narsa bor. 500 ta deputat bo'lish kerak. U demak, bu oliy kengashda 500 ta deputat bo'lib, ular yilligi 3 marta yig'ilish kerak degan modda bor. Bu hozirgi zamon ish yuritishiga zid. Chunki mana ko'rib turibsizlar, siyosiy necha kun davom etdi Moskvada. Hozir oliy Sovet SSR oliy soveti har kuni demak majlis o'tkazibdi. Shuning uchun bizning respublikamizda anaqa oliy kengash ham shunaqa ishlashini avvalo talab qilishimiz kerak va buning uchun 500 ta deputat bo'lish shart emas, 250 ta bo'lsin deyapman. Endi bu qonundagi bo'ldi, tushundi. Anaqa. Bu qonundagi eng nima qabih joyi desa bo'ladi, eng antik demokratik joyi bu okrug saylov oldi majlislari yoki konferensiyalar o'tkazish to'g'risidagi 32-chi modda. Ya'ni mana shu qonunni tuzgan komissiyaning raisi O'rta Popov universitetda aytganidiki, agarda okrugda 30 yoki 20 ta nomzod ko'rsatilsa, xalqni o'zi ahli yetmaydi buning ichida ajratib olish kerak. Shuning uchun hozir bittadan g'alvirdan o'tkazib berishimiz kerak edi bizlar. Keyin xalq bizga ko'rsatgan 3-4 ta odamdan bittasini saylash kerak edi. Endi albatta xuddi shu so'zlar bilan aytmagan u fikri. Lekin mana shu ma'no yotgan edi u shuni aytgan gapida. Biz taklif qilamizki, 5'te korsatladı mı, 10'te korsatladı mı, korsatıldı. Çekin şuradan halk kurdu, senle batır. Bana şu 32. bakkı maddeni ortaşarsın, takılıp kullanmasın. Bak, kendi ortalı. Bana bizim hani takiliflerimiz var ki, tıl kanunu doğrusu da, sayılı doğrusu da, kanun boyunca. Bana hazır konstitüsü doğrusu da yapırladı. Şu takiliflerimizi, demek rahbariyet, respublika rahbariyeti bizden deputatlarga qo'liga topshirish imkoniyatini berishni talab qilishimiz kerak. Shuni biz mitingda rezolyutsiyasiga kiritishimiz kerak. O'rtalar. Hozir bizning ko'nglimizdagi gaplarni qanday ifoda qilish usullari ham bor. Hozir biz nima to'g'risida gapiryapmiz? Shuncha ehtiros bilan til to'g'risida gapiryapmiz. Mustaqil ekanmiz, tilimizdan mustaqil bo'ladi. Ammo mana shu til mustaqilligi bizning suverenitetimizga borib taqalishiga juda ham e'tibor beramiz. Kamera o'rnatilgan o'zimizdan olgan birlikniki, o'zimizniki. Oxirida o'zining ma'qullaganingizni bildirishingizni so'rardim. Shularga o'taman. Bizning mustaqilligimiz, suverenitetimiz konstitutsiyaning 3-ta, 4-ta yoki 5-ta moddasiga bog'liq. Biz ana o'shani muhokama qilishimiz kerak edi. Mana shuning iboralari. Modda 38. O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi suveren davlatdir. Suverenitetga bo'linmas. Xalq irodasini ifoda qilgan holda davlat o'zining ba'zi vakolatlarini 6-chi etajda Karl Marksdan rasm tomonidan qarab oling. 6-chi etajda. Bu shunday kapitali nima turdi? Hozir men bitta olyapman. Endi nima qilish? Kimlar olyapti? O'rusni o'xshadi. Bunda yaxshi ko'rmayapti. Kim bo'lishi mumkin yuqoridan? Davlat rahbarlari qo'yilgan odamlar jarayonni qarang. Judayam ko'p yerda bor. Bu haqiqatni vaqtli matbuot, radio, televideniye xalqdan diktayotganidan alamda qo'qon. Byurokratlar birlik a'zolarini Bulbul xonandamiz Dadaxon Hasanovni faktlarni buzib ko'rsatishda ayblashyapti. Bu Qo'qon alamiga yanada alam qo'shmoqda. Qo'qon jabrdiydalarining bir guruhi bugungi mitingimizga qalb iztiroblari bilan kelganlar. Shular iltimosiga
bildiraman. Bunda sog' yurak yo'q. Bar yarador. Mikrofon, mikrofon. Bunda sog' yurak yo'q. Bar yarador. Kelinlar bo'zlaydi. Onalar bo'zlar. Turibman azalar ichra azador. Tasalli aytmoqqa bor ekan so'zlar. O'ylardim bag'ri bo'z, go'y bastidir kun. Yashil Farg'onamiz o'zbek bog'ining. Oh, qaydan bilibman mehmoni bir kun. Tuzin yeb tuzluqqa tupurmog'ini. Oh, qaydan bilibman bag'ri to'kilib, qo'qon o'z qoniga botishlarini. Quyoshi tutilib, oyi tutilib, bizni, biznikilar otishlarini. Kimlar yer tishladi, Eldorni, Adham, balki Salohiddin, balki Mustafa. Ajab, o'z xalqini o'qqa tutib ham yurtning hokimlari bermas istifo. Tasalli bormikan, mendayin nolon, Qo'qonday bag'ri qon, holi zabunga. Kim ham o'ylagandi, ketib sog' omon askarlar tobuti qaytar deb unga. Ahrorjon, Muhiddin, Yusufbek, Dilshod, Isroil, Burxonjon, Ilhom, Bahodir. Ey shahid yigitlar, bormi biron zot, onangiz yoshlarin artmoqqa qodir. Evoh, Ziyo g'olib, Razolat g'olib, o'zbekka tashlanar paydar pay soya. Komendant soati belgilab olib, amaldor o'zini aylan himoya. Firib haqsizlikdan sug'oni falak, ey siz to'yganlarim, riyo ishlardan ko'chalariga to'lsin ozurda yurak. O'zga yo'limiz yo'q namoyishlardan. Qo'qonga kelmadim shuhrat shon so'rab, so'nsin demasman ham umrim shomini. Lekin yana besar, yana qonsirab otsalar siz nima, otsinlar meni. Ben gapirishga majburman haqiqatni. İsmim Abdurahimov Abdurashov. Men ham 8-chi chesla kuni Garkom binosi oldida mana shu mitingda, tinch mitingga chiqqan edim xalq bilan birga. Mana shu yerda mana shunday xuddi sizlardek bizi Qo'qon yigitlari o'z talablarini aytish uchun rahbarlardan talab qilish uchun chiqishgan edi. Mana shunday o'tirishgan edi. Hammalari yerda. Lenin portretini ko'targan holda 15 respublikani bayroq. Lekin bizi xalqimizni rahbarlar aldadi, sotqinlik qilishdi bizi mahalliy rahbarlarimiz. Qurollangan soldatlar bilan kutib olishdi bizi xalqimizni.